Assalomu alaykum. Biz ijtimoiy tarmoqda kuzatib turgan ekanlar. Bizga ko'p savollar tushyapti. Sizlar manziling qayerda? Manzilimiz Farg'onada, 12 ta viloyatga доставка xizmatlari mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizda qanday ehtiyot qismlar mavjud? Bizda спецтехника, Xitoy texnika, ekskavatorlar, погрузчик lar, корейский texnikalarga, ekskavatorlarga ehtiyot qismlar mavjud. Ularga gilza поршень larimiz har xil turdagi va bag'da mana turbokompressorlarimiz 50 xil, 60 xildan oshiqroq hamda korobkasiga погрузчик lar uchun friksionlarimiz har xil hamda flyanslarimiz kardanlar uchun har xil assortimentda bor hamda havo kompressorlarimiz bor va har xil turdagi kardanlarimiz bor, 30 xil, 40 xil, har xili bor u assortimentda hamda bel palislarimiz bor barcha turdagi погрузчик lar uchun hamda пылесос larimiz. Baqa oladigan bo'lsak, bu yerda mana ходовой qismlari bor, tashqi qozon, ichki qozon, barcha turdagi погрузчик lar uchun radiatorlarimiz bor, 10 xildan oshiq tur assortimentda hamda har xil yog'larimiz bor: Hyundai, Kix, Zik, Koreyadan premium o'zimiz olib kiramiz bularni ham hamda inishilarimiz bor. Mana qozonlar bor assortimentda 30-25lar uchun, buni ham отдельно video qilib chiqqanmiz va 200 xildan oshiq assortimentda filtrlarimiz mavjud do'konlarimizda. Keyin 200 xildan oshiq assortimentda statorlar har xil turdagi va palislarimiz mavjud ekskavator, погрузчик lar uchun hamda bloklar 4100, 4102, головка lar 6108, 6102, 6114lar uchun bloklarimiz bor hamda vallarimiz 3000 Hyundai, 226 motorlar uchun 4100, 4102, karalarga ham bor vallarimiz. Xullas, barcha turdagi спецтехника lar, ekskavator, погрузчик, greydel, shu kabi спецтехника lar uchun ehtiyot qismlar mavjud do'konlarimizda. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqsalaring, 12 ta viloyatga доставка qilib beramiz chiroyli qilib. Manzillargacha, xudo xohlasa, yaxshi yetib boradi ehtiyot qismlar.